Bizda navbatdagi mashina Chevrolet Cobalt. Buxorodan keldi, G'ijduvon tumanidan. Bunga hozir cruise control ustanovka qilishni boshladik. Rulga knopka o'rnatish bosqichida hozir mashina mexanika korobka 2018-yil. Tabloga va body control modulga hozir programmalarni yozamiz. Va programmani yozgandan keyin rul joyiga qotirib cruise control aktivatsiya qilamiz. Keyingi videoda test drive qilib tekshirib ko'ramiz. Ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Kanalimizni obunalashinglar, kuzatishda davom etinglar, ijtimoiy tarmoqlarda ham Instagram, Facebook, YouTube hamda Telegram ijtimoiy tarmoqlarimizga podpisatsiya qilib kuzatishda davom etinglar. Keyingi video test drive cruise control tekshirib ko'ramiz. Mexanika korobka Cobalt uchun. Bu nafaqat yangi yilda ishlab chiqarilgan, demak 18, 19, 20 undan oldingi chiqqan modellar uchun ham o'sha Cobalt boshdan 2013mi, 2014dan chiqqan bo'lsa, o'sha modellarga ham mexanika va avtomat korobkalar uchun ham cruise control aktivatsiya qilib beramiz. Kimga shunaqa aksessuarlar qiziqarli bo'lsa, Jizzax avtodiagnostika aka qaror servisiga murojaat qilinglar, kelishtiruvchi o'tkazib beramiz. Kanal kuzatishda davom etinglar.